ko'cha uchun ajratilgan joylarga bino qurishlik. Bu endi bugungi kunning eng dolzarb masalalaridan. O'z boshimchalik bilan ko'cha uchun ajratilgan joylarda binolar qurishlik. O'zi ko'cha tor. Ko'chalarga boring. Biz ma'raka marosim bo'lganligi uchun ko'p ko'chalarga kirib boramiz. O'zi ko'cha tor. Ikkita mashina zo'rg'a yuradi. Lekin bu qishni ham 2,5 metr gulzor qilib qo'ygan, atrofini temir chambaralar bilan olgan. Bu qishni ham bunga qarab 2,5 metr bunisi olgan, bunisi 3 metr qilib olgan. Kerak emas. Dehqonmi? O'sha joydan manfaatli million milliardlar pul topayotgan bo'lsa-ku mayli. Xor bo'lib yotibdi o'sha nimalar. Temir rishotka bilan olgan joylar, birodar. Kerak emas, yo'lni haqqi qo'ying. Bir kun marosim qilarsiz, bir kun ta'ziya bo'lar, bir kun falon bo'lar. Mashinalar go'zal joylashishligi uchun, ko'chadan odamlar o'tishligi uchun bir sharoit bo'lar hech bo'lmaganda. Birodar, aslida u kerak emas-ku sizga. Kerakmi yoki? Ikkita daraxt o'tkazgansiz, ikkita daraxtga ham hech kim qaramaydi, o'lib yotibdi o'sha daraxt. Pastda chang, tuzon bo'lib yotibdi. Qaytanga bizga zarar. Har yiliga 2 marotaba bitta odam chaqirib o'shanga qaratishimiz kerak. Birodar, nimaga kerak bu ishlar? Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam nima dedilar? Hadisda payg'ambarimiz aytayaptilar, agar kim ayyuma rajulun zolama shibran minal ard kallafahu Allohu azza va jalla an yahqirahu hatta yablugha آخر السبعين أرضه ثم يتوقه يوم القيامة حتى يقضى بين الناس Endi qarang buni. Qo'shnilardan bir metr olayotganlar. Ko'chaning haqqidan bir qarich olayotganlar. Yer masalasi bo'yicha birodar bu. Pul masalasi emas, yer masalasi. Ya'ni o'ziga tegishli bo'lgan joyni bir zarrasi, bir barmoq miqdorichasini olayotganlar. Qiyomat kunida qaysi bir kishi mana shu yerni zulm qilib olgan bo'lsa, zulm qilib oladi-da. Mana zulm qilib olgansiz. Ko'chalarda yuramiz, mana marosim, ma'raka yo'lda o'tayotgan bo'lsa, odamlar shoshilib bir joyga mashinam tegmasin uchun qilib xijolat bo'lib o'tadi. Bu ikkita qo'shnini yo'l haqqini zulm bilan olganligi u. Mana shunday bo'lsa, o'zlashtirgan bo'lsa, qiyomatda Alloh taolo 7 qavat yergacha kavlashni buyuradi. Mana shu bir qarich bo'ladimi? Mana bir qarich uzunligida 20 metr masalan. Bir qarich uzunligida 1 metr, bir qarich uzunligida qancha? Farqi yo'q uni. 7 qavat yergacha kavlashlikka buyuradi. Qancha tuproq chiqadi? Shunda? Juda ko'p. Qiyomat kuni o'sha yerni toki odamlarni o'rtasiga hukm chiqarilgunicha uning bo'yniga osib qo'yishadi. Endi birodar tasavvur qiling, kerak bo'lsa yana o'zlashtiravering endi. Bo'ldi, o'sha masala payg'ambar sollallohu alayhi va sallam ikkinchi mas'al, ikkinchi hadisda o'sha yer 7 qavatgacha tuproqlari olinib, zulm bilan o'zlashtirgan odamning bo'yniga yuklatiladi. To odamlarni butun hisob kitoblari bo'lgunga qadar vaqtga. Endi 500 yil ketadi bunga, 100 yil ketadimi? Bizlarning endi vaqtimiz bilan qiyomatni hisob kitobi boshqacha. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam aytayaptilar-ku, mana boylar kambag'allardan ko'ra 500 yil keyin jannatga kiradi. 500 yil. Biz o'zi uncha yashamadik-ku. Qiyomatga borganda dunyoda necha kun yashadingiz deganda 2 kun yoki 2,5 kun deyilar ekan. Mana biz 60 ga kirdik yoki 70 ga kirdik, kimdir 30 ga kirdi, kimdir 50 ga kirib o'ldi, vafot etdi. Necha kun yashadingiz desa, 2 kun yoki 2,5 kun. Endi 500 yilni tasavvur qiling. Aytayaptilar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Kambag'allar boylardan 500 yil oldin jannatga kiradi. Endi necha yil bo'ladi endi bizning hisob kitobimizda? Alloh taoloning o'zi fazl bersin. Shuning uchun zulm bilan ko'cha yerini yoki birodarlarining yerini yoki birovning yerini o'zlashtirayotgan odamlarga endi Allohni rahm qilsin, yoki o'sha yerlarni tiriklik vaqtida qaytarib oling, yoki roziligini oling, yoki pulini bering birodar.
Yo'lga, yo'lda yurishda muhtoj kishilarga yordam berish. Buni aytdik. Yo'l so'ragan kishiga yo'l ko'rsatish. Bugun alhamdulillah bugungi kunda diyorimizda mehmonlarimiz ko'p. Mana shu mehmonlarga yo'l ko'rsatishlik yoki bilmagan musofirga yo'l ko'rsatishlik yoki o'sha manzilga yetib qo'yishlik ulkan fazilat va baxt. Alloh taoloning o'zi yaxshilik bersin. Bugungi kunda qayta noto'g'ri manzil ko'rsatyapmiz bugun. Bugun qayta bu yo'lni bilmaskan deb kirachilar buni eshitib olsin. Yo'lni bilmaydi deb qimmatroq olyapmiz bugun. Hozir mavoiza boshida nima dedik? Wala mu'izza illalloh. Sizni aziz qiladigan Allohdan boshqasi yo'q. Wala muzilla illalloh. Sizni xor qiladigan Allohdan boshqasi yo'q. Sizni o'sha 10 ming, 20 ming, 50 ming yoki 100 ming pulingiz, o'sha bilmaydigan odamni bugun ahmoq qilib oldingiz-ku. O'sha kimga kerak endi? O'shani farzandingizga yedirasizmi endi? Endi u yo'lovchi bilmaskan. Endi birov hisob-kitobni bilmaskan. Bozorda sotuvchilar endi bu narsani bahosini o'sha odam bilmaskan. Bu bilmaskan degani endi xohlagan narxda sotamiz degani yo'q-da. Erta qiyomatda javob berish ham bor. Alloh taoloning fazli ham bor. Bugungi kunda o'ylaysizmi? Odamlar bilmasin uchun ahmoq qilish ilinjida qimmat sotayotganlar bugun endi boyib ketyaptimi? Yo'q-ku birodar. Qaytanga halol ishlaganlarga Alloh baraka beryapti. Alloh taoloning o'zi yaxshilik beryapti. Yo'lda yurishda xush muomala bo'lishlik. Bu ham bizdagi eng dolzarb muammolardan. Yo'lda yurishda xush muomala bo'ling. Asabiylashib bugun yuramiz. Bugungi ko'chalarda yursak, xuddiki birodarimiz bizdan qarz olib bermaganday o'zimizni tutamiz. Birodar svetoforda turganda oynani tushirib, assalomu alaykum birodar deng, kulib qo'ying, tamom. Shunday qilib qo'ying, men bir kun bir kishiga shunaqa qilib qo'ysam, chetga to'xtating dedi, chetga to'xtatdim, labbay dedi, nima gapingiz bor dedi, biz tanishmizmi dedi, yo'q birodar, mu'minchilik haqqi bir sizga salom berdik. Mumkin emasmi desak, yo biror menga gapingiz yo'qmi dedi, yo'q gapim yo'q dedim sizga. Mana shu masala, nega? Chunki bu odob shuncha ko'tarilganligi uchun birovga salom bersak, biror gap gapiradi yoki yo'qmi deydi. Bunday emas. Salom berishlik, Allohdan fazil so'rashlik, dunyo va oxiratda inshaalloh biz shariat arkonlarini amalida bardavom bo'lib qo'yishlik. Inshaalloh. Shuning uchun mana shu holatlarda yo'lda yurganda xush muomala bo'lishlik. Va yana bir narsaga e'tiborimiz, yo'lda yurganda xush muomala dedik. Yoki gapirayotganda chiroyli va mazmunli gapiraylik. Yoki birodar, salomdan keyin jim turing. Agar gapingiz o'lda jo'lda, ma'nosiz, fahsh, g'ibat dedi, bo'hton bo'lsa, undan ko'ra jim turing. Gapirmang. Bir yigit voqeada aytadi. Vodiydan safarga chiqdik. Toshkentga kelishligimiz kerak. Qimmatroq mashina tanladik. Endi bemalolroq boraylik deb. Men tijorat uchun borganman. Bir yaxshi mashina tanlaganimizdan keyin oldinda bir kishi oladi, shofyor, orqada 3 kishi oladi. Va aytdikki, biz orqada turgan 3 kishini pulini mana bu birodar ham aytdi, tezroq shoshib ketishim kerak. Shofyor aytdiki, 3 kishi olmayman, 2 kishi olaman. O'sha 3 kishini pulini siz ikkovingiz bering dedi. U kishiga ham ma'qul keldi, menga ham ma'qul keldi dedi. Orqada ikkovimiz ketadigan bo'ldik. Orqada o'tirdik. U kishi menga bir-birimizga salom alik qilgandan keyin jim. Jim gapirmaydi u kishi ham, men ham gapirmayman. Men bir qarab qo'yaman. Basavlat, chiroyli kiyingan, bir tadbirkor, bir yaxshi odamga o'xshaydi. Va men aytdimki, yo'lda inshaalloh bu kishi bilan suhbatlashib, zerikmasdan boramiz desam, mashina haydadi, qo'zg'aldi, ancha yurdi, yurdik. U kishi boshida mashinada o'tirganimizda salom alay qilib hol ahvol so'raganimiz, undan keyin boshqa menga gap gapirmaydi dedi. Men aytdim, attang, adashibman. Bu kishi bir ko'pni ko'rgan, nuroniy odam desam, umuman gapirmaydi-ku dedim.
taqriban 15 kilometr yurganda u kishiga qo'ng'iroq bo'ldi. Ayollari ekan, juda xushmuomala ekanlar. Ayollari bilan chuqur so'rashdilar, farzandlarini so'rashdilar, xonadonlarini so'radilar, mehmonlar haqida qanaqadir gap gapirdilar va yo'lda yuryapmiz biz, safarga otlandik, duo qilinglar, dedilar. Va men aytdimki, juda ilmli odam ekan bu kishi. Gapirishlaridan juda oliy janob gapiryaptilar, dedim. Bu kishi bilan bir maslahatmi, bir nasihatmi olamiz desak, yo'lni u tomonida ham jimda bu kishi. Keyin men ikkinchi masalani, tangani ikkinchi tomoni bo'lgandek, masalani ikkinchi tomonini o'yladim. Bu kishi endi ilmli bilan, ilmli bo'lish bilan birga juda kibrli odam ekan. Bizni mensimay gapirmaydi ham. Endi bir boy badavlat bo'lsa kerak, bizni pisanam qilmayapti bu kishi. Endi vodiyliklarni men juda puli ko'p deb eshitganman. Shunaqalardan bo'lsa kerak deb ichimda o'ylayapman endi. Bu tomonini o'ylayman, u tomonini o'ylayman. Ichimda qanaqangidir fikrlar g'alayon qilib keladi. Juda soatlar davomida. Undan keyin qarasam bir ko'zimga yomon odamdek ko'rinadi. Fikrlarim shunga majbur qilyapti. Qarib Toshkentga kirib keldik deydi. Qarib Toshkentga kirib kelganda qo'ng'iroq bo'ldi. U kishi ko'tardilarda va aytdilar, "Ha, men janozaga boryapman." dedilar. Qanaqangidir janoza bo'lgan ekan. "Men janozaga ketyapman." Qoraka bitta domlami qoraka u kishiga telefon qilyapti ekan. Aytdilar, "Men uyimdan to Toshkentga kirishgacha 2500 ta salavot aytdim. Salavot aytdim. Shuni marhumga bag'ishlab qo'ying," dedilar-da go'shakni o'chirdilar. Keyin men o'yladim, "Ey birodar, bu yo'lda gapirmayotganligini sababi salavot aytib kelyotgan ekanda. Men ku har qayerdan o'ylab, xayol surib, yarim yotib, yarim uyg'oq kelyapman, meni ham shuncha vaqtim o'tdi. Bu kishini ham shuncha vaqt o'tdi. Meni ham manzilim Toshkent edi. U kishini ham manzillari Toshkent. Men hech narsasiz keldimmi? Yo'q. Men noto'g'ri gumon bilan keldim. Savob o'rniga qaytanga gunoh bilan keldim. Bu kishi esa o'tirgan manzildan bizni manzilimizgacha, ya'ni Toshkentgacha 2500 ta salavot aytib kelibdi. Shuning uchun gapirmagan ekan biz bilan. Shuning uchun suhbat qilmagan ekan biz bilan. Tili salavotda band ekan. Birodar, bizga ham qoida mana shu, ikkita qoida. Birov haqida o'ylaydigan bo'lsangiz, noto'g'ri o'ylamang. Uni sizdan ko'ra, siz bilan suhbatlashishdan ko'ra zararliroq ishi bor. Yoki birodar, ikkinchi oladigan manfaatimiz. Gapirsangiz to'g'ri gapiring, bo'lmasa jim turib salovatingizni, zikringizni aytib ketavering birodar. Siz 4 ta sura bilmaysiz-ku, bitta 4 ta surani yodlab o'qib yuring desak. 4 ta surani bilamiz, o'sha 25 yil yodlagan suralarimiz na tajvid bor unda, na bir mahraj bor, na bir hozir yodlagan suralarimiz ham ba'zi birlari esdan qolgan, esda chiqqan, u ham suralarni bir yig'ib olish kerak. Shuning uchun birodar, ilm o'rganish kerak. Alloh taolodan fazl so'rash kerak. Dunyo va oxiratda saodatli bo'lishlik uchun inshaalloh amallarda bardavom bo'lish kerak inshaalloh.